Gentra mashinasi, men o'zimni mashinam. Rulni chapga burib qo'zg'alganimda, rulga to'g'ri qo'zg'alganimda qirsilli urib odamni joniga tegdi. Har xil ish qilib ko'rdim, shayba tashlab ko'rdim. G'irchaklarni svarkalab ko'rdim. Keyin oxiri mana balkani 19 qotadigan bolti bor. Mana shu 19 boltini yonidan ochib, ichi o'ynab ketadi. Shunda svarka qilib yuborib, qaytib yopsa, qirsillashi ham, bu muammolar ham tugaydi hammasi. Chiroyli qilib svarkalar bilan yopib, germetikalab, zavodskoydek qilib qo'yamiz. Endi bu yog'i kir bilan, o'zi mama bilan bir xil bo'lib ketadi. Video manfaatli bo'lsa, like bosib, kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Kimda shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.